Najot opa, umuman ishga kelmasam ham oylik beraverasizmi? Отвечайте. Ha, mayli. Shoshilib qayerga ketasan? Qayerga ketasan shoshilib? Oyligimizni 2 barobar qilib oshirib berasizmi? O'ylab ko'rish kerak. O'ylayapman-da, kelmay qolyapti hozir. Hayitga premiya berasizmi? Xudo xolasa, albatta. Sizdan ham pul ko'payib ketdi, Прическа lar bugun boshqacha. На хайт 5 дней выходных дадите? Ey, yo'q, e. What? O'zi Sabirjonni keyingi haftaga bir haftaga dam olishga borib kelaylik. Oy, hayronman a. Ha, mayli. Menga oylik haqimni oldindan berasiz. Albatta. Bor yo'g'i bu yengil shamol. Buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Ishga kech qolsak ham bizani yaxshi ko'rasizmi? O'ylashib ko'rish kerak.